قلبي يشاركني الكلام يشاطرني المحبة والهيام وينثر شعره درا مضيئا لصحب طيب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد barliq hamdu sanolar olamlarning parvardigori alloh taologa xosdir payg'ambarimiz muhammad mustafa sallallohu alayhi vasallamga oila a'zolariga va u zotga go'zal axloq bilan ergashgan barliq ma'min musulmon qarindoshlarga allohning salomi va barakati bo'lsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatu aziz mu'min musulmon qarindoshlar bugungi darsimiz bo'lsa dunyoga berilmaslikning fazilati haqida bo'ladim. <coughs> dunyoni hozirgi vaqtning o'zida nahoytimi ko'plagan insonlar umuman qilib aytganda barlik insonlar yaxshi ko'radi dunyoga bakmu qiziqadi chunki dunyo nihoyatimi totliq va nihoyatimi go'zal insonni o'ziga jalb qiladigan narsa ammo bu dunyoga berilmaslik haqida alloh taolo o'zining kitobi bo'lgan qur'oni karimda bir qancha joylarda bir nechta oyatlar bilan ogohlantirgan va bu haqda payg'ambar alayhissalom ham qanchalag'an hadislarni aytgan çünki dünya aldamçıdır bunun ki aldam xaldığına düşməsliyikimiz lazımdır əziz qardaşlar şunun üçün aldı ilə Allah təala Qurani-Kərimdə bu haqqda nima değanlığı haqqında sizlərə aytıb ötmaqçımam auzu billahi minəşşeytanirracim bismillahirrahmanirrahim واضرب لهم مثلا حياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فَاخْتَلَتَ به نبات الأرض فأصبح حشيما تزروح الرياه وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا vahayrun amala yana payg'ambar alayhissalomga xitob qilib aytdi ekanki ey muhammad ularga dunyo terikchiligi haqida mundoq misolni keltirgin dedi u shuning'a o'xshaydiki yana dunyo terikchiligi shunungga o'xshaydiki biz osmondan yomg'ir yog'dirdiq deydi shu suv bilan ziminning o'simliklari bir biriga chirmishib Болық өсті, кейін оқ құрып төкілді. Нәха әтімі өс болгендейін кен, бұ өсімлік құрып төкіліп кетті. Шамалар оны ұшчүріп кетті дейді. Аллах әр нәрсіге қадырдыр. Малар өә балылар дүния терекчілікінің зіннетідір. Қалыдыған яқшы әмеллерінің савабы пәрвердегарының нәзірі texiu yaxshidir umid texiu cho'ngdir dedi ya'ni bu dunyo terikchiliki mana bu bizsizni bizning ko'zimizga nihoyatmi chiroyli go'zal ko'ringan mana bu narsa o'tkinchi narsa abadil abad əbəd bunday ko'rinmaydi ammo bizga eng yaxshi bo'ladiina alloh taolonin huzurida mana bu hayotiy dunyoda qilgan solih nomi amalimiz ekan mana shu narsa a sizu bizga asqotad ekan mana bu bizni dunyoga berilganligimiz dunyo uchun butun kuch quvvatimizni sarflaganligimiz ha dunyo topaman deb alloh taologa ibodat qilishdan g'aflatda qolganligimiz o'zimiz uchun nihoyatdai cho'ng baloyi ofat va kulfat bo'ladi ekan aziz qarindoshda shuning uchun mana bundoq narsalardan узақ тұруымыз кереккен. Хош. Пайғамбар алейхиссалам хадисдерден біреде мұндақ дедім. Абу Саид Худри радилла анхудан риwayat қылған болып, күнлarning біреде Пайғамбар алейхиссалам минбарға шықты деді. Минбарға чықып отырғандан кейін біз әтрапыда отырдық деді сахабилер. Шunda Пайғамбар алейхиссалам айтты екенки inna mimma alaykum alaykum min min ba'di ma yuftahu min dunya wa zinatiha muttafaqun alayh <laughs> payg'ambar alayhissalom hadislaridan birida aytdi men meningdan keyin sizlarga dunyoning go'zalligi va zinnatlari echilib ketishidan qo'rqaman degan ekan Yani bu hadisine etvatkan etken etişka sebep bulgan narsa şundan ibaret ki Abu Ubeyde ibn Cerrah radıyallahu anhuna Peygamber aleyhisselam Bahreyn'e cizyeni yığıp kiliş için evetken iken. Yani cizye dediğimiz Müslümanlarının hakimiyeti aslında yaşaydıgan ha başka dindeki kişilerden ilinidigan tölem yani bacısıylık. Onlar ne İslam Müslümanlar özünün hefzi himayesi de alada, Müslümanların hefzi himayesi de bolada, şunların hefzi himayesi de için malum miktarda tölem yani baş tölüydüken, tölep yaşaydıken ama özünün dini de kalıdıken insanlar aziz kerimdaşlar. Abu Ubeyde İbni Cerrah radıyallahu anh'ını Bahreyn'e yani şu Peygamber aleyhisselam hayat vaxtıdır. Bahreyn'e verip cizyanı yığıp kegen. deb aytgandan evet, keyin abu ubayda e ibn jarroh nihoyatmi ko'p nihoyatmi jiq mol dunyo bilan qaytib keladi qaytib kelganligini anglagan sahobalar ham payg'ambar alayhissalomninki atrofiga yig'iladi chunki payg'ambar alayhissalom mana yani bu kelgan mol dunyoni sahobalarga taqitatdi, taqsim qilatdi yana bu molni ham taqsim qiladi degan umid bilan sahobilar payg'ambar alayhissalomni oldiga kelib nihoyatda ko'zlarida tabassum qilgan holda payg'ambar alayhissalomga andi bizga mol dunyo taqdidihan bo'ldi deb nima qilgandan keyin payg'ambar alayhissalom mana shu joyda man menindan keyin sizlarga dunyoning go'zalligi va ziynati ichilib ketishidan qo'rqaman degan ekan yana mandan keyin insonlar kufrga qaytib ketmaydi boshqa ana shu but sanamlarga boshqa cho'qinishmaydi chunki bularnin hammasi allohga qaytdi mo'min musulmon bo'ldilar ammo mal dunyoga berilib ketishinglardan qo'rqaman degan ekan shuning uchun aziz qarindoshlar mal dunyoni tepish lozim ho'p topaylik ammo butun vujudimiz mal dunyo bo'lib allohning zikridan g'aflatda qo'yadigan bo'lsa bu mol dunyo oxiratda bizning beshimizga baloyu afatdan boshqa narsani keltirmaydi payg'ambar alayhissalom hadislaridan birida ayta ekanki inna dunyo a dunyo nahoyatimi totliq nahoytimi go'zal nahoyatimi yop yashil bir narsadir deydialloh taolo sizlarni o'rinbosar qildi deydi sizlarninki qandaq qildialiilarga qaraydi mana shu mol dunyo bilan nimish qilishinglarga qaraydi alloh taolo deydi dunyodan va ayollardan hazar aylanglar ya'ni dunyoni ko'p nima bo'lib ketib dunyoga berilib ketib allohni yod qilishdan allohga toat ibodat qilishdan mahrum bo'lib qolmanglar va shuning bilan birgalikda mana bu ayollar ham ha? dunyoning zibu ziynatlaridan biri ayallarga berilib ham g'aflatda qolmanglar dedi insonni yo'ldan ozdiradigan mana bu ikki dona cho'ng narsa mol dunyo va ayollar a insonni yo'ldan ozdiradigan cho'ng narsalarning biri shuning uchun mana bu narsalarda nihoyatmi diqqat qilmog'imiz lozim aziz qarindoshlar <laughs> kunlarning birida payg'ambar alayhissalomni huzuriga bir sahoba keldida yo rasululloh men boy bo'lishni xohlayman mening haqqimga bir duo qilsingiz dedi payg'ambar alayhissalom shuning bilan bu sahobiga duo qildilar bu sahoba kundan kunga boyib ketishga boshladi chorva mollari bor edi podaboqar edi chorva mollari bor edi payg'ambar alayhissalomning duosining barakati bilan bu sahoba nihoyatmi boyib ketishga boshladi oxir oqibatda har doim payg'ambar alayhissalomni atrofida turadigan sahoba namozini ba jamoat masjidda payg'ambar alayhissalom bilan birga bile qiladigan sahoba ha kuniga bir qitim masjidga kelishga boshladi keyin ha haftada bir qatim jumaga kelishga boshladi keyin oyda birar qatin payg'ambar alayhissalomni suhbatiga hozir bo'lishni boshladi keyin keyin yo'qolib ketdi chunki uninki mol dunyosi nihoyatmi ko'payib ketdi ana shu mol dunyo bilan ovora bo'lib qoldi ha payg'ambar alayhissalom chaqirsa ham kelolmaydigan holatga yetib qoldi oxiri payg'ambar alayhissalom zakotini yig'ish uchun ha sahobalarni avayotganda zakotni berishdan ham bosh tortdi ana shu holatga yetib qoldi shuning bilan keyin payg'ambar alayhissalom unindan zakatini ham nima qilmaydigan bo'ldi payg'ambar alayhissalomga bermagandan keyin payg'ambar alayhissalom bu dunyodan o'tib ketgandan keyin xalifalarning umar roz abu Ab bakr umar roziyallohu anhuning zamoniga kelganda axiri seniki nimangni payg'ambar alayhissalomga bermagan eding payg'ambar alayhissalom qabul qilmagan edi sening zakotingni olmaymiz deb xalifalar ham unidan zakot olishdan bosh tortdi chunki mol dunyo mana shundaq mol dunyoga berilgan odam allohni yod qilishdan g'aflatda qoladi ekan shuning uchun mol dunyo ham bo'lsin ammo uni alloh yo'lida sarf qila oladigan alloh yo'lida hayshlay oladigan mol dunyo bo'lsa bu bizning oxiratligimiz uchun foydalidir ammo mol dunyoni tepib buni alloh rozi bo'ladigan yo'llarda sarflayolmaydigan bo'lsaq harj qilolmaydigan bo'lsak ha? info qilolmaydigan bo'lsak bu mol dunyoning hisob kitobini berish nahoytami qiyin keladi aziz qarindoshlar <laughs> payg'ambar alayhissalom hadislaridan birida aytdi ekanki degan ekan ey alloh oxiratning hayoti haqiqiy hayotdir ya'ni bu dunyodagi hayot to'rtkunlik millioner bo'lib ketsak ham milliarder bo'lib ketsak ham olloh bergan umrda umrgacha ömür yashaymiz undan keyin o'lib ketamiz o'lib ketgandan keyin o'zimiz bilan birga ha bir tillani ham ha bir misqol oltinni ham yoki ha mana bu dollarni ham yoki yevroni ham o'zimiz bilan birga go'rimizga ilib ketolmaymiz men manchilik olib ketaman desak ham bizni ko'mayotganda ana shu insonlar a shu pulni ana shu oltin kumushlarni sizu biz bilan birga ko'mmaydi qabriga ko'mgan taqdirda ham aya yoki undan boshqa kun kechisi qabrga kelib kovlab ana shu nimalarni olib ketishi ham mumkin chunki bu narsa insonga hamroh bo'laolmaydi shuning uchun payg'ambar alayhissalom aytdi dedi mayyitga ya'ni o'lgan kishiga uchta işte, narsa agishidi dedi birinchisi ahliu dedi oya bola chaqalaria ha qarindoshlari qarindoshlarisdi o'lgan mayyitga ikkinchisi maluhu mol dunyosi de dedi uchinchisi amalihu hayotiy dunyoda qilgan uning nomi amali mayli yaxshi bo'lsin vayoki yomon bo'lsin savob ishlagan bo'lsin dunyoda yoki gunoh ishlagan bo'lsin mana bu uch narsa insonga agishidikan o'lgandan keyin uch narsa qabrgacha bilgib boradikan hadisni davomida aytadi ifnani amma ikki narsa qaytib keladi deydi u inson bilan u o'lgan kishi bilan bir narsa birga qoladi hamrah bo'lib birga qoladi deydi qaytib keladigan ikki narsa qavma qarindosh do'styor birodar ota ona ana, chaqa mana shu narsalar qaytib keladi ekan qabriga qo'yib bo'lgandan keyin qaytib keladi uyiga qaytib keladi ikkinchisi va maluhu mol dunyosi ham qaytib keladi chunki mol dunyo bilan ko'mmaydi hech kimni mol dunyo millioner edi milliarder edi yoki ya o'ziga yarasha pul moli bor edi pul moli bilan ko'milmaydiki ki. shu pul moli ham qaytib keldi dedi. Onun əməli onun bilən bilə gonun içində bilə qaldı, qəbrdə onun əməli qalıdı dedi. Yaxşı bolsa yaxşı əməli qaladı, yaman bolsa yaman əməli qaladı. Yaxşı əməli çox boğan bolsa bu insan ha qiyamət qaim olgunga qədər ana şu cənnətininki ha nimsidən cənnətdən açılğan dərisi ilə huzur halavatda məişətdə yaşaydı, heç qanda kabr azabı tartma yaşaydı ki aziz Eğer o insan hayati dünyada günahkar, asi, Allah keşirik geltirgen insan buladığın olsa, o insanga hani şu kabrısı da dağzak tarafından bir Ha, dirizi açıladıkken ta kıyamet kaim bulgunca kadar bu insan anı yani şu kabr azabını çekişke başlaydıkken Allah-u Teala bana bundak يَمَانُ إن إنساللادن يكون مزدنا اللَّهُ الله özü أن باسونا عليه السلام حدس لردن أن كنكي يعطي بعناة أهل الدنيا من أهل النار يوم القيامة فيسبغوا في النار صبغة ثم يقال آدم هل رأيت خيرا قط <hâl> r anas radiyallahu roziyallohu anhudan rivoyat qilinadiki payg'ambar alayhissalom mundoq degan ekan aziz qarindoshlar dunyoda hammiddin bak rohat parog'atda yashag'an ammo qiyomatda bo'lsa do'zaxqa hukm qilingan bir kishi keltiriladi ekan dunyoda nahoyat maishatda yashagan rohat parog'atda yashag'an cho'ng yeb cho'ng ichib o'ynab kulib ha rohat parohatda yashagan ammo oxiratda bo'lsa ha allohdan g'afratda qolganligi uchun oxiratda bo'lsa do'zax ahlidin deb hukm qilingan bir kishi keltiriladi ekan keltirilgandan keyin u kishini do'zaxni do'zaxga bir cho'ktirib chiqaradi ekan Çöktürüp çıkargan denkin onun ayeti ki Allah Teala ey Adem balası yebne Adem ey Adam balası sen burun yakışılık körgen mi? Sana nimet kelgen mi? Dep Sen burun yakışılık körgen mi? Çünkü hayatı dünyada nahaytımı oynap oyun külkülü bilen rahat paragatta bayit bedevlet, devlet maişette yaşağın edin. Allah'ını unutup yaşağın edin. Ha? Şunun üçün qiyamət qaim bolğanda, ha, bu insan dovzaq ahlıdan boladığında dovzağa bir çökdürüb çıxadırkin. Çıxırıb soruydu dekan: "Sən hayatı dünyada məişətdə yaşığanmıtın? Nağiz niəmatlar içində yaşığanmıtın? Ey adam balası" deyə soruğunda o insan aytdı dekan ki: <coughs> "Ey Rəbbim, sənin namin bilən qəsəm ki, mən heç qəndaq yaxşılıq görüb baxmagan" dedikin. man hech qandoq maishatda yashab boqmaganman deb aytadika ya'ni ana shu do'zaxning ichiga bir kirib cho'ktirib pues unidi azobini tetitib chiqargandan keyin bu inson barliq oldin hayoti dunyoda yashagan barliq maishatlarni nozu ne'matlar bu insonning do'zaxninki azobiga nisbatan hech narsa bo'lmaganligi uchun hamma narsani unutadi ekan bu inson aziz qarindoshlar chunki amliyatni biladigan bo'lsak bu dunyo hayoti nihoyatmi qisqa ko'zni yumib ochguncha o'tib ketadigan bir hayot mana shu hayotda biz allohni unutib g'aflatda nadomatda jaholatda yashamasligimiz lozim ekan kecha kunduz iz bizlarni yo'qdan bor qilgan paydo qilgan olamlarnin parvardigori bo'lgan alloh taoloni zikr qilgan holda tasbeh aytgan holda

Feyakulu la Vallahi, ma merra bi bu'sun qat Ve ra'aytu şiddeten qat Dib Yani Dünyada qatlıkçılık tartkan Ama cennetki hüküm kılıngan Dünyada hiç rahat görmegen Azap o kuvvetlerde yaşıgan kıyıncılıkta yaşıgan Kembegallikte yaşıgan Ama Allah şükür kılıp yaşıgan allohning shu bergan nozu ne'matlariga shukur qilib yashagan bir inson keltiriladi ekanki bu insonni ammo oxiratda bo'lsa bu inson jannat ahlidan hisoblanadi ekan chunki hayotiy dunyoda an shunchalak qiyinchilikda yashagani bilan allohga shukur qilib toat ibodatda yashaganligi uchun oxiratda bo'lsa bu insonga jannat ahli hukm qilinadi ekan shuning bilan bu insonni ana shu jannatga bir kirgizib hqaytib ha? olib chiqadi ekan shuningdan keyin bu insondan so'raydi ekan <laughs> ey odam bolasi sen burun qattiqchilik ko'rganmi sendan qattiqchilik o'tganmi deb so'raladi ekan qijlanganmiding azob uqubat chekkanmiding ha kunlab kunlab och qolib yeydigan narsa topolmasang ham olamlarnin parvardigori bo'lgan alloh taologa shukur ta ado qilib yashaganmiding Maşında nimelerini azap o kuvvetlerini benden de sonra ganda <laughs> cennet nimesini görüp çıkan denkin o insan yak dedikin. Allah'ın namı bilen kasem bana kıyınçılık ötüp bakmadı ve ben katıçılık mı körüp bakmadım. Yani anı hani şu cennetinin nazi nimetlerini körüp çıkan denkin onun denkin ki başka varlık nerslerini unutup cennetinin ışkıda mesbolup bulup, bütün vücudunu aldın ki bütün işlerini unutup ben hiç kandak kıyınçla körmeken de ben man Allah-u Teala'nın cennetini gördüm, ben aldın hiç kandak kıyınıp bakmıyorum ben deyip göğe ki hiç kandak kıyınmıyorum cepha meşakka tartmıyorum insan dek Allah-u Teala'ya cevap verdik allah Allah-u Teala'ya cevap جنة أهل دن قالش لجنة أُتنب سورة مزالز أبو هريرة رضي الله عنه در رواية قلن غن هادستا بيعن عليه السلام مندق لو كان لي مثل أهود ذهبا لسرني أن لا تمر علي ثلاث ليال وَعِنْدِي منه شيء إلا شيء أرصده لدين muttafaqun alayh abu Hurayra radhiyallahu anhu anhudan rivoyat qilingan hadisda payg'ambar alayhisalom mundoq degan agar mening Uhud tig'ichilik oltinim bo'lsa men uningdan qarz ado qilish uchun qo'yib qo'yg'inimdan boshqa biror narsaning qo'limda 3 kundan a uch kundan ko'proq qilishini xolimayman degan ekan payg'ambar alayhisalom Мана шұнда қаһатта яшқан азықтарымдас. Халиса ухуд тегіне: "Эй Рабби, маған алтын қыбр" дегенде Алла Таала алтынға айландырып береді. Саңы мал-dünya керек болса, мал-dünya берейлік дегенде, "Мал-dünya керек емес" деген пайғамбар алейхиссалем азықтарымдас. Мал-dünyaға херіс қоймаған, мал-dünyaға берілмеген, мал-dünyaға қызықмаған бүгін үйде бір дана нан qopqolg'an bo'lsa ana shu nonini sadaqa ehson qilib yuborgan bir tol xorma qolg'an bo'lsa ana shu xo'rmasini sadaqa ehson qilib yuborgan buni atiganlikka yeyman demagan payg'ambar alayhissalom i atisini allohga tavakkal qilgan aziz qarindoshlar payg'ambar alayhissalom aytadi ekanki mana shu oochlik oltinim bo'lganda palonchiga monchida qazim bo'lgan bo'lsa shu qazimga kerakligini olib qo'yib ana shu qog'inni uch kundan ko'proq ya'ni uch kun ichida butun xalqqa taqdib etib ana shu mol dunyodan xalos qutulgan holatda nima qilgan bo'ladim degan ekan ya'ni shu darajada amiliy harakati bilan yashadi payg'ambar alayhissalom hayoti davomida to'yg'idek bir narsa yemidi Яны, ешке қадыр еді. Еймендір сәт шу нәрсілеріні пайғамбар алейсалам елейті. Чүнке қанчылыған ұрышларға, жиғатларға қатнашты. Аны шу жиғатты қатнашқандан, қатнашқанда өлжі алынған ғаниметлерінің бештен бірі пайғамбар алейсаламның құсуси мал дүниясы еді. Амма шу мал дүнияны g'animatlarni tarqitishning sirtida payg'ambar alayhissalom o'zining haqqini ham ana shu atrofidagi insonlarga mo'min musulmonlarga tarqitib o'ziga hech narsani olib qolmadi e, ey oyisha yeyishga nima bor deganda de, ya rasululloh hech narsa yo'q deganda de, man ro'zaman dedi de payg'ambar alayhissalom undoqda man ro'za tutdim deb mana shundaq holatda yashadi Ayilab, ayilab Peyğəmbər Əleyhissəlamın öydə qazan qaynamaydı əziz qərindaşlar. Çünki Qurani-Kərimdə Bismillahir-Rahmanir-Rahim vəl-axiratu kheyrun ləkə minəl-ula dedi. Ə e, Peyğəmbər axirat həyatı sənə bu dünya həyatından yaxşıraqdır dedi. Peyğəmbər Əleyhissəlam faqat axirat həyatını ümid qılıb, arzu qılıb yaşadı. dunyoga berilmadi qo'liga kelgan borliq mol dunyolarni atrofidagi ummatiga xalqiga taqdib etdi o'zi och qoldi qo'saqlariga toshlarni bog'lab oldi och qolganlik uchun qo'sqia bağ, toshlarni bog'lab oldi yeyishga hech narsa topolmadi kunlarning birida payg'ambar alayhissalomni Fatima roziyallohu anhu chaqirtirdi payg'ambar alayhissalom vaqti chiqmaganda kelolmaganda yana odam avat deb yana chaqirtirdi yana kim boraman desa yana odam avatdeb yana chaqirtirdi shunda oxiri payg'ambar Fatima fotima roziyallohu anhuni uyiga keldi ey fotima qizim meni chaqirtirgan ekansan oldinga ki keldim kirsam bo'lamdi kirishim mumkinmi dedi shunda fotima onamiz to'xtab turing kutib turing dadajon dedi payg'ambar alayhissalom kutib kütüp kelib kutib turdi ammo orada bir qancha vaqt o'tib ketdi payg'ambar alayhissalom yana, yana izn so'radi ey qizim kirsam maylimi deb to'xtab turing to'xtab turing dedi ey qiz yana vaqt to'a saqlab turdi kutib turdi keyin oxirida kirsam bolamdey qizim dedi bo'lmasa men qaytib ketay ruxsat uch qitim bo'ladi islomda uch qitim ruxsat so'raladi bo'lmasa man qaytib ketay deganda de, fotima onamiz ayta ekanki ey dadajona siz kelganingizda boshimga bir narsa tashlab olay desam boshimga tashlaydigan narsam yo'q sizni saqiltib qo'ydim kuttirdim deganda payg'ambar alayhissalom man dadangiz dadingizg'o qizim deb payg'ambar alayhissalom uyga kirdi ya'ni shu boshimga bir narsa tashlab olay mana shunda holatda yashagan shuning bilan payg'ambar alayhissalom uyga kirgandan keyin xo'sh qizim manga nima gapingiz bor edi nima xizmat qilay siz uchun deganda fotima onamiz aytdi ekanki ya rasululloh dedi biz bir haftadan beri hech narsa yemadik dedi mana bu hasan husaynga qo'shqi ichib ketgan edi ha bularga ham berishga hech narsa bo'lmaganligi uchun man bularni uflatdim ha cho'ng dadanglark kelganda sizlarga hozir tomoq olib keladi anqichib uflab turinglar dedim bular ham uflab endi uyg'onadigan vaqtiga oz qoldi u'yg'onganda ha sizni men keladi tomoq olib keladi degan edim yolg'onchi bo'lib qolmay deb ey dadajon men sizni chaqirdim bularga berishga hech narsa yo'q dedim shunda payg'ambar alayhissalom aytdi ekanki ey qizim man o'n besh kundan beri tomoq hech narsa yemadim degan ekan shunda fotima onamiz mana bu degan gapiga de gapidan hijolat bo'lib ketib payg'ambar alayhissalomdan uzr so'rab ha alloh taologa iltijo qilib yolvorgan ekan allohim rizqimizni yetkazgin deb jannatga erishaman degan insonlar mana shundoq yashashimiz kerak ekan aziz qarindoshlar vaholanki hozirgi zamonda sizni biz ko'pchiligimiz mana bundoq yashamavatimiz uyimizda qop qoplab un bor ha guruchlarimiz bor nechi to'lab kiyim kechaklarimiz bor sahobalar <laughs> bo'lsa hatto er <laughs> xotin bir kiyimni navbatlashib yashagan sahobilar bo'lgan İri koçuğa da ayala, o bu nerslerle ne makul olup koçuğa çıkanmay. İri koçudan kegende ayala çıkış kere Bu kanda ayal, ay, anı şu irinin ki matasını oru olup, koçuğa çıkıp manışındak yaşayan edi az kerindaşlar. Sahabelerinin hayatı manışındak edi. Dünyaya mehir muhabbet koygan insan, Allah-u Teala'a mehir muhabbet koyalmaydıken az kerindaşlar. ikkita narsa bir yerga jamu jam bo'lmaydi ekan ho'p dunyo topaylik ammo qo'limizning uchida topishimiz kerak xiyolimizniini qalbimizni unu'a beg'ishmasligimiz lozim ekan aziz qidoshlar chunki siz bizlarga dunyo ham kerak oxiratga ham kerak shuning uchun payg'ambar alayhissalom bizga duolarning eng go'zalini o'rgatdi bu ham bo'lsa baqara surasida bayon qilingan bismillahi rohmanir rohiym Rabbana atina fid hasanatan fil hasana qina ey Rabbimiz bizga dunyoda ham yaxshilikni bergin oxiratda ham yaxshilikni bergin bizni dolzax azobidan saqlag'in chunki nihoyatda kambag'al bo'lib ketsak imtihon allohning imtihonidan o'tolmay qilib kufrlikqa qaytib keladigan ketadigan ish ham sodir bo'lib qolishi mumkin bundoq ishlarga yana imtihondan o'tolmasligimiz mumkin bo'lishi mumkin shuning uchun bakmi kambag'allik nihoyatmi qashshoqlik nahoyatimi feqirliq bu ham yaxshi emas chunki bu insonni kupurg'i yetaklab ketib qolishi mumkin shuning uchun robbimizdan so'raymizki ey robbim bizga dunyoda ham yaxshilikni bergin oxiratda ham yaxshilikni bergin do'zax azobingdan bizni saqlag'in deb mana bu duoni har doim qiladigan bo'lsak alloh taolo hargizmi mana shuning bilan bizni xor qilib qo'ymaydi aziz qarindoshlar shuning bilan birgalikda alloh taoladan so'raydiganimiz biz ko'taraaydigan imtihonlar bilan sinoqlar bilan sinishini talab qilishimiz lozim biz ko'tarilmaydigan narsalarni narsalar bilan sinaladigan bo'lsak onu kötərilməsən biz Allah Taala-ğa asi bandlardan buvb qalsaq bu nəhayətən çataq olar aziz qardaşlar. Şunincə Allah hamımızğa rəhim şəfqət qılsın. Biz kötürəlidigan imtihanlar bilan Allah Taalanın sinishini ötinib soraymız aziz qardaşlar. Peygamber Aleyhissolam hadislərindən birində aytdı ki: "Unzuru ila man asfala minkum və la tanzuru ila men huve fawqakum. Ne degen güzel sözler bu. Fe huve ejder la tezderu ni'metallahi aleykum dedi. Peygamber aleyhisselam hadislerden bir de ettiyken ki <laughs> sizler özenlerden töven kişiye karanlar dedi. Özümüzden töven kişiye özenlerden yukarı kişilerge karamanlar dedi. o inson hajabboy ekan man ham ana shunday bo'lsam man am mana shunga o'xshaganday yashasam mening nimam kam ajabbo menin narim kam ajabbo deb ularga boylargaa nima qilib qarab an shularga nima qilib yashamasdan o'zimizdan tovankilarga qarab yashashimiz kerak ekan ha man mana bugun qornim to'yib turyotibdi ha orqamda qaraydigan bo'lsam qanchalian yeyish ichishga topolmay kızlanıp yürüvatkan insanlar var. Menden kanca hasse töven insanlar var. Ularga nispeten mən nəhayətimi yaxşı yakşı yaşavat hemen. Ey Rabbim bergen nimetlerinki şükür. Bergen nimetlerinki kanaat kıladığın bendelerinden kıygın beni. Dab dua kılıp yaşaşımız lazım Mən Men hem aşındak yaşaşım kere gidi. Men hem aşındak kılışım kere gidi. Dab noshukurlik bilan yashaydigan bo'lsak bu olloh taoloni bergan nozi ne'matlariga shukr qilmagan ha nozi ne'matlarga qanoat qilmagan bandalaridan bo'lib qolishimiz mumkin ekan ammo ana shu boyliq kelgan bo'lsa ha yana ikkita narsada hasad qilish mumkin bir inson nahoyatmi ilmlik ammo uning ilmidan insonlar nihoyatimi ha ey robbim menga palonchidek ilm bergin men ham sening yo'lingda ana shu ilmimni sarflab insonlarni haq yo'lga boshlay deb yana birsi nihoyatimi yaxshi sahiy boya kambag'allarning holidan xabar ha yo'qsinlarning holidan xabar ilayotidi kecha kunduz sadaqa ehson qil Ey Rabbim, mənə həm məndən mal-dünya bəsən, mən həm əşi insanlardak mal-dünyanı sənin razı boladığın yollarına sərfləsəm, də bu nəslərə hasəd qılıb dua qılıb, mondaq arzu ilə nima qılsaq, bunun hökmi başqa. Amma Allah Taala'nın bəgənmişinə, şükür qılmasdan, naşkurluq qılıb, nankörlük qılıb, asilik qılıb, isyan qötürədigan bolsaq, mana bu narsa nihoyatami xatarlik aziz qarindoshlar <laughs> allohning sizlarga bergan ne'matlarini oz sanamasliginlarga sababchi bo'ladi yana o'zimizdan tovangilarga qarab nima qilsak shukur qilib yashaydigan bo'lsak allohning ne'matini oz sanamasligiga mana bu narsa sabab bo'ladi ekan aziz qarindoshlar من أبو هادس بلن أبو هريرة رضي الله عنه أيتديك إنك لقد رعيت السبعين من أهل الصفة ما منهم رجل عليه رداء إما إزار وإما كساء قد ربطوا في أعناقهم فمنها ما يبلغ نصف الساقين ومنها ما يبلغ الكعبين <feyajma> auratahu, abu Hurayra roziyallohu anhu hu, aytadi ekanki man ahli suffadan yetmish kishini ko'rdim dedi. ahli suffa payg'ambar alayhissalomni masjidining bir burchagida bir burchagini o'ziga makan qilgan bir qancha sahobalar bor edi abu hurayra bu yerda men yetmishta ahli suffa ahlini suffa ahlidan yetmish kishini ko'rdim dedi ya'ni ularning hayoti dunyoda hech kimsasi yo'q edi aziz qarindoshlar nihoyatimi kambag'al insonlar edi ammo ular ana shu masjidda nima qilar edi istiqomat qilar edi masjidda yashar edi payg'ambar alayhissalom bilan ba cemaat, namoz o'qir edi payg'ambar alayhissalomning so'zlarini tingshar edi gaplariga quloq solar edi ba'zi birlari vahiy vahiy kotiblari edi vahiyni yozar edi ana yani shu insonlar nihoyatmi kambag'allikda yashagan edi abu hurayra aytadi ekanki ularning hech mana shu men ko'rgan 70 ta insonning hech qaysining to'liq bir kiyimi yo'q edi usti boshi to'liq астыге үстіге хам кейген толық бір киімі еш қайсы бірінің еқыды. Бәсінің ма үстіге ташуаған бір лақсы боларыды, бәзі бірлерінің боса асты белінің астыға ташуаған бір киімі матасы боларыды деді. Бұларының еш бірі толық бір киім білін, үстіге хам астыға хам үстіге бір матаны, астығы бір матаны ташлыған толық киім кейген бір инсан еқыды. Men köygen 70 da men biladigan 70 da insonning qatorida dedi. Ana hani shu insonlar ba'zilariga ha evratim ichilib qonmasin deb mana bu ustiga tashlagan narsasi bilan ha mana bu uyaqdan uyaqdan olib kelib men o'zining evratini yipib o'tiradi dedi. Mana shu holatda yashagan aziz qarindoshlar. Ammo Allohning nahoyat muqarrab bandalaridan bo'lgan shu insonlar hayoti dunyolik chog'ida jannatning diplomisini jannatning ochqisini olib bu dunyodan ketdi aziz qarindoshlar ularning butun vujudi allohga toat ibodat qilish bilan o'tib ketdi ko'z yoshlari Allohning ishqida eqib o'tib ketdi aziz qarindoshlar Peygamber aleyhisselamın sevgisi, mahabbeti üstü de ötüp gitti aziz hani kahalette ötüp gitti. Şularının hem çoğun yap çoğun içkisi bar de sizi gibi okşaş. Çok yap çok içkisi de aziz karındaşlar. Künlep kosakları, kosakları, aç kaldı. Yiş içke hiç nersesi kalmadı. Lam cim de hiç kimge şikayet kılmadı ama. payg'ambar alayhissalom qo'liga tushgan narsalarni ana shu sufa ahliga ahli sufiga olibbirib beringlar der edi bular payg'ambar alayhissalomni mo'jizalarini ko'rgan edi mo'jizalarga shohid bo'lgan edi aziz qarindoshlar bu haqda keyingi ki darslarimizda vaqt soati kelganda qandoq mo'jizalarni ko'rganligi haqida ham inshaalloh to'xtalib o'tamiz darsim uzun bo'lib ketmasin alloh taolo sizni bizlarni ham ahli suffa ahlidan qilsin o'zining muqarrab bandalaridan qilsin mana bu g'aflatdiki hayotimizni alloh taolo sizni bizlardan uzoq qilsin ma'min musulmon qarindoshlariga mehribon ularga qo'ldan kelgancha sadaqa ehson qiladigan ularga butun vujudi bilan talpinadig'an qo'lidan kelgancha yaxshilik qiladigan aziz insonlardan qilishini alloh taolodan o'tinib so'raymiz alloh taolo hammamizni iymonda islomda sobit qadam qilsin keyingi darsimizda uchrashguncha xayr omon bo'linglar vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh <laughs> يشاطرني المحبة والهياما وينثر شعره